Салам, достар! Сізлер білен Айза Раджапа. Бүгінгі рейдинг дәрсларымызды давам етамыз. Бүгін сізлер білен Yes, No, Not Given савал түрлері білен танышып отамыз. Аварги дәрсларымызды көрмеген болсаңге, селка орқалы отын ба олар білен хам танышып чықын ба біздің дәрсларымызды күзатып борын. Бұндан олдыңгі дәрсларымызды True, False, Not Given савал түрі білен танышып чыққан едік ба олар асосан фактларге асосланген савал түрі құсапланғанлігіні біз көріп чыққан едік. Бүгінгі дәрсімізді есі сіздер білен Yes, No, Not Given савал түрі білен танышамыз. Көрінішіден жүді қан бір-бірі оқшайдыген савал түрлерінің ішләш стратегиясы мұтлық бір-бірден фарқылады. Шу сабапли көплер бұл савал түріде чәркешіліклерге юз келішіліклері мүмкін. Шу сабапли сіз True, False, Not Given савал түрін дәсіліп көріп чықын, егер көрмеген болсаңыз, ва кейін Yes, No, Not Given савал түрі білен яқшылап танышып чықын. Yes, No, Not Given савал түрі өзі қандай савал түрі құсапланады? Сізге берілген 40-талық саваларын үшіде True, False, Not Given, екен Yes, No, Not Given савал түрі болышылығы иқтималығы жүді қам юқары. Шу сабапли ө савал түрлерінің стратегиясыны білмесеңіз, біраз чәркешіліклерге юз келішіңіз мүмкін. Демек, өзіден көріп чығамыз, айна нұма деп жазылған, ва сізден нұманы тарап қалады бұл савал түрі. Демек, yes, if the statement agrees with the writer. Демек, нұма сабаптан бұйырды writer сөзі жазылғанлігіні түнтіріп өтік етаман. True, false, not given савал түріге қарасаңыз, үйірді statement with a passage деп жазылған, яғни айнан текстегі гәплер білен, фактлар білен, тұрасын бөліш керек еді. Бұйырды есі фактлар, деталар көп рол ойнамайды. Асосы нәрсе есі, ұша жазу үшіні, яғни мақаланы, екі ұмасам текстіні жазген жазу үші, манашу идея білен қошылады мы, йоқ мы? Яғни оның фікрі манашу фікірге тұғыры келады мы, йоқ мы? Шу нәрсені сұрашады. Бұл көпінші бұл савал түрді бұрын бір гәптен, екі сөзден жауапның топыш иқтималығы жүдей қам кәм. Яғни сіз бітті емес үшті тұрты гәплерін ұқып, құласығы келіші еңгіз мүмкін. Шу сабапли азырақ True, False, Not Given-ден көрі қиынырақ сапланады. Демек, no. If the statement doesn't agree with the writer, яғни язучы нин фікірі білен, савалдагі фікір бір-бірге қарама-қаршы келгенде, сіз no жауабыны оласыз. Бұл not емес. Әгер қысқартыма қолатты язмақ үші бұсенгіз, просто N қарфыны қойып кетішіңіз керек. Демек, not given. If it's impossible to say what the writer thinks about this. Яғни, бұ ерді айнан шу малымотлар, фактик малымотлар, екім осан информациялар келтірілген-келтірілмегенлігі емес, айнан язучы ұшы хақыда қанақа фікірді екенлігіні сіз текстіні ұқып, екі параграфіні ұқыш орқалы ол олмасаңыз, ұшанды берілмеген, яғни not given жауабыны олшығыңыз керек. Біз бұларыны қазір қамасыны мысаллары бұнан көріп чықамыз. Демек, мысалларыны біз academic test all-in-one practice testіден ойамыз. Бұны сіз телеграм ғұрқымыз орқалы олшығыңыз мүмкін. Үйердегі бірінші тестінің бірінші пәсіждегі Yes, No, Not Given савал түріні тақырел қылып чықамыз. Демек, мысалларымыз Academic Test All-in-One practice testіден олынген. Сіз бұл кітапны бемола ғұрқымызге өтіш орқалы олшығыңыз мүмкін. Тест 1, яғни бірінші тест, пәсідж 2, ікінші пәсіждегі текст білен танышып отамыз, үйердегі Yes, No, Not Given савал түрлеріні көріп чықамыз. Демек, бірінші, яғни 20-ші савал. Someone who only gets 4 hours of sleep a night must be suffering from insomnia. Демек, бізді бұйырдегі сөздер, яғни who only gets, фақат кіне. Кімкі, фақат кіне 4 сағат ұқылайдыген болса, кеч құрын, must be, бұ кәтті иқтималықны білдіреді, кәтті иқтималық білен, инсомния білен, қиналайдыген болушылығы иқтималығы кәтті деп берілген. Бұйырда бізді keywordларымыз only ва must be сөзлері, бұнге етібар берамыз, ва текстті қам, Язучы айынан 4 сағат ұқылаген вақытыды адамлар инсомния кәсәлігі білен чәлінішілігіге розы болып, яғни шынақы фікірді болушығы керек болады. Демек, параграфға қараймыз. Құйдегі гәплер A параграфыдан олынген, бұл пәсіч білен, сіз білен matching headings дәрсларымыздан танышмыз. Демек, инсомния is not defined by the number of hours you sleep every night.
The amount of sleep a person needs varies. While most people need between 7 and 8 hours of sleep a night, some people do well with less and some need more. Yani bu yerda nima deyapti? Insomnia demak odamni kechqurun necha soat uxlanishligi bilan o'lchanmaydi deb keltirilgan va ko'rib turganingizdek, boy aytib o'tganimdek, bu yerda bitta gap bilan javobni topib bo'lmaydi, chunki bizga yozuvchining fikri juda ham muhim, ya'ni yozuvchi mana shu yuzasidan nima fikrga egaligini ko'rib chiqamiz yana. Demak, u o'ylayaptiki, shu uyquning necha soatligi umuman ahamiyatsiz. Demak, the amount of sleep hammada odamlarda kerakli bo'lgan uyqu har xil bo'ladi. Ba'zilar 7-8 soat kerak bo'lsa, ba'zilar undan kam, ba'zilar undan ko'p bo'lishi mumkin. Demak, yozuvchi o'ylayaptiki, 4 soatmi, 5 soatmi, uni umuman ahamiyatligi yo'q, ya'ni insomniya uyquga bog'liq emas. Demak, javobimiz mutlaq bu yoqdagi keltirilgan fikr bilan qarama-qarshiligi uchun biz no degan qarorga kelamiz. Ikkinchi savolimiz, demak, ya'ni 21-chi savol. Traveling can cause insomnia, ya'ni sayohat qilish insomniyaga olib kelishligi mumkin. Demak, ko'ramiz bu haqda yozuvchi qanday fikrga ega ekanligini. Paragraf B. Quyidagi gaplar B paragrafdan keltirilgan. Demak, ko'rib turganingizdek, birinchi insomniyani keltirib chiqaruvchi sabablar yozilgan. Stress, g'azablanish, kasalliklar va shu uyquning buzilishliklari insomniyaga olib kelishligi mumkinligi aytilgan va shuningdek, an irregular work schedule, jet lag. Jet lag bu uzoq vaqt sayohat qilganlikda yoki shu samolyotda yoki uzoq vaqtlik travel natijasida kelib chiqadigan kasallik hisoblanadi. Quyida uni ta'rifini ko'rishingiz mumkin va shundan kelib chiqamizki, insomniyaning bir sabablaridan biri bu traveling, ya'ni sayohat qilish hisoblanadi. Bu yerdagi gap, ya'ni fikr bilan yozuvchining fikri bir-biriga mos kelganligi tufayli biz yes degan javobni olamiz. Demak, quyida 22-chi savolimiz va unga kerakli bo'lgan gaplar ham berib qo'yilgan. Iltimos, videoni ozroq vaqtga to'xtating va o'zingiz qaror qabul qilib ko'ring. Yesmi, nomi yoki not givenmi? Demak, savolda keltirilgan REM sleep is felt to be the most important for the body's rest. Ya'ni insonni tanasi dam olishligi uchun REM uyqusi juda ham muhim. Paragrafda berib qo'yilgan REM qanday uyqu ekanligi, ya'ni rapid eye movement haqida berilgan. Bu savolga javob topishligimiz uchun ko'proq qismni o'qishligimizga to'g'ri keldi. Shu sababli to'xtatib turishligingizni maslahat berdim. O'qigan bo'lsangiz, bu yerda REM, ya'ni rapid eye movement va non-rapid eye movement haqida gap ketgan va rapid eye movementda ikki bosqich borligi, non-rapid eye movement esa 3-chi va 4-chi bosqichdagi uyqular haqida so'z borilgan. Va paragrafning so'ngida esa sleep in stages first and second are felt to be restorative. Restorative degani qayta tiklab bo'ladigan degani, ya'ni rapid eye movementga tegishli birinchi va ikkinchi qismdagi uyqular qayta tiklab bo'ladi. Ya'ni o'sha vaqtda uxlolmasangiz ham bu katta fojia emas demoqchi yozuvchi. As during this time the body repairs itself utilizing a hormone called somatostatin. Ya'ni o'zimizni tanamiz o'sha vaqtida somatostatin deb atalgan bor gormonlardan foydalanishligi mumkin. Lack of stage 4 sleep is believed to be important. Ammo 4-chi bosqich juda ham muhim. 4-chi bosqich esa non-rapid eye movementning bosqichiga to'g'ri keladi. Ya'ni rapid eye movementdagi bosqichlarni biz o'zimiz bemalol uxlamasak ham qayta tiklab olishligimiz mumkin ekan. Demak, yozuvchining fikri bilan keltirilgan fikrlar bir-biriga mutlaq qarshiligi uchun biz no degan javobga kelamiz. No.
Secondary insomnia is far more common than primary insomnia. Demak, ikkinchi insomnia, ya'ni biz o'tgan darslarimizda buni o'qigandik, insomnia ikki xil turi bor. Primary, secondary insomnia haqida bu turlari. O'shalar ichidan secondary insomnia anchagina ko'proq uchraydi odamlar orasida, primary insomniadan ko'ra deb fikr yuritilgan. Endi yozuvchi bu fikrga qanday qarashligini ko'ramiz. Bizda aynan mana shu qismda primary va secondary insomnia haqida ma'lumot berilgan. Passage'imizning boshqa hech qayerida bu haqida ma'lumot berilmagan. Demak, bu yerda nima deb keltirilgan? The two main types of insomnia have been described as primary insomnia and secondary insomnia. Primary insomnia is a chronic condition with little apparent association with stress or medical problem. The most common form of primary insomnia is psychophysiological insomnia. Secondary insomnia is caused by symptoms that accompany a medical condition such as anxiety, depression or pain. Demak, ko'rib turganingizdek, bu yerda secondary va primary insomniyani o'zi haqida, o'ziga xosliklari haqida gapirib o'tilgan, ammo ikkalasining orasida aynan qaysi biri ko'proq uchraydi, bu haqda hech qanaqa ma'lumot bermagan yozuvchi. Shundan kelib chiqib, biz javob sifatida not given, ya'ni berilmagan deb olamiz. Demak, yes or not given savol turi qanaqa o'ziga xosliklarga ega? Birinchi navbatda siz bilib o'tishingiz kerakki, birinchi savolning javobini siz A paragrafdan yoki bo'lmasam o'zingiz tekstingizni boshidan topsangiz, bilingki, keyingi savollar, 2-chi, 3-chi, 5-chi, 6-chi savollar undan keyingi qismlarga joylashgan bo'ladi. Ya'ni ketma-ketlik tartib bilan joylashgan. Shu sababli u yerda not given'ni, ya'ni berilmaganligini topish juda ham oson, ya'ni bu ham bir qulaylik. Yes or not given va true false not given savol turlari ko'pincha 2-chi va 3-chi passage'larga beriladi. Ya'ni qiyinlik darajasi bo'yicha biz bilamizki, readingda 1-chi tekst oson, 2-chisi o'rtacha, 3-chisi qiyin bo'ladi, murakkab bo'ladi. Bu ko'p holatlar istisnolar bo'lishligi mumkin. Va Cambridge'ni, ya'ni practice testlarini ko'rish orqali shunaqa xulosaga kelishimiz mumkinki, yes or not given yoki true false not given savol turlari ko'pgina vaqtlarda 2-chi yoki 3-chi passage'larga joylashtirilgan bo'ladi. Bu degani, agar 2-chi passage'ga joylashilgan bo'lsa, true false not given ham, yes or not given ham o'ziga yarasha o'rta qiyinlikda. Agar 3-chisida joylashgan bo'lsa, qiyinroq bo'lishligi mumkin. Bugun sizlar bilan yes or not given savol turi bilan tanishib o'tdik. Qolgan qismdagi savollarni uyga vazifa sifatida beramiz. Siz o'zingizni javoblaringizni guruhimizga yozib qoldirishligingiz mumkin. Agar qandaydir savollar tug'ilsa yoki takliflar bo'lsa, bemalol guruhga yozishingiz mumkin. Sizlar bilan Aiza Rajabova, Registan Academy instruktori bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.